Alo. Sochimni краска qilganim yarashganmi, yarashmaganmi, aytib ketmadingiz-ku. Ha, yarashgan, zo'r o'sha. So'raganimdan keyin aytishingizni keragi yo'q. Ikki, to'rt, o kim? Alo. Siz nimaga menga yaxshi qol deb ketmadingiz? A, shosh o'tiganim. Man ming shoshayotgan bo'lsam ham sizga yaxshi qoling deyman. Devonamiz, e, chalg'itma, ishgaman, qo'y. To'g'ri, to'g'ri. Ha, bo'la, bo'ladi, bo'la, qo'y. Alo. Mani telefoningizga nima deb сохранить qilgansiz? Onasi deb сохранить qilganman. Uchta yurakcha qilib сохранить qilib qo'ying, bo'ling tez. Ha, давай, hay. Ana birodam, ortinglar, hammasini bitta qilib hozir. Alo. Nimaga man telefon qilganimda telefonni tez o'chirishga harakat qilasiz? Ey odam, ishgaman, telefon qilma, ishlayapman mana, ibi. Boya yurakcha qilib сохранить qildingiz-ku, shu qizilmi, oqmi? Oq. Xo'p. Qaysini aytdim? Uka, ishga kelganingdan beri telefon o'ynaysan, telefondan bo'shamaysan. Bunaqada ish qachon yuradi? Undan ko'ra telefon ko'p o'ynasa, bor, arizani yozib ishlama, qo'ya qol. Boshliq, man o'z ustimda ishlab, zo'r kadr bo'lib. Bor, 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 bosh og'ritma, bor, arizani yoz, ket, bor. Ha. Bor. Qachon bo'shaysiz? Bo'ldi, bo'shadim, boraman hozir man.